Omadingizni bersin. 500 ming dollar. Bismillah, bola oling aka. Bola oling. Aka qanchaga beradi? Xudo xolasa qoladi aka. Bebaho ekan aka, sotilmaydi. Kimdir 100 ming dedi bu qo'ydi. Kimdir bunaqa degan. Asxonaga sportivniy formasi qancha chiqdi? Narxi bebaho aka. Shunaqa bo'ladi. Ana shahzodli qo'y, to'g'rimi? Ha, Arashan, xudo xolasa 100%, bilim kattalari bor. Birovning elitni, super elitni kategoriyasiga kiradi. Yosh qancha? Yoshi aka 1 yoshu 6 oylik. Ha. 18 oylik bo'ldi. Mana shu yerdachi mana tajribali haqiqiy egasi ekansiz shu kasbda. Mana shu qo'ylarning qimmatbaho ekanligini parametrlari qayerda? Shuni aytib bering. Mana hammaga ham qiziqda bu. To'g'risi. Aka qo'chqonlardan kelsak, birinchisi bo'y. 90 plus. 90 ni tepasi уже. 91, 92 dan boshlab ketaveradi. Quloq 20 plus. Elitaga. Elitaning anaqasini aytyapman. 20 tepasi elitaga kiradi. Endi buni super elita bo'lishligi juniga qaraladi aka. Suyaklari, oldi to'shlari, kallasini garbanoshligi aka. Dumbasta razrez bo'lsa, u ham bitta plus. Dumbasta razrez borligi. Razrez oxirigacha, ha? Asxonaga. Razrezda nimasi bo'ladi? Razrez. Mana aka orqasida kesilgan bo'ladi-da aka. Achiragan. Quloq joylashuvi ham asosiylari. Ha. Asosiy parametrlari shular Shular, ekan. ha. Endi u kattaligi katta ekan, to'g'rimi? Katta endi bu aka bu qo'zi deyiladi o'zi. Qo'zidan endi chiqyapti aka. Bu endi xudo xolsa bahorda haqiqiy qo'chqar bo'lib 4 to'ldiradi. Yana o'sadi. O'sadi aka, kengayadi-da, kattalashadi aka, ancha ob'yomlashadi. Endi har tomon to'shlari aka. 100 ming endi bu simvolistika aytilyapti bu pul. Lekin aslida mana shu qo'ylarning jahon bozorida umuman narxi qanaqa? Xo'p aka, eng arzon bozor Markaziy Osiyoda O'zbekiston. Qirg'izistonda shunaqa qo'ralar borki, mashinga yaqin narsalarni kilosi 200 mingga ola olmaysiz. Shunaqa? Bizda arzon aka, O'zbekistonda hozir arzon. Endi to'g'ri aka, mingga ham topasiz. Mingga ham topasiz. Bor, u yo'q emas aka. Shu realniy 1000 dollarga ham bor, lekin zot bo'lmaydi-da, zot bo'lmaydi. Faqat go'shtga, ha. Bo'ladi, bu baribir tushadi aka. Lekin bu zotdori baribir shundan ham qimmat bo'ladi. Kim agar qo'y boqayotgan bo'lsa 2000-yilda ham kelaversa 1000 dollarga qo'chqar olishgan. Zotga faqat. Zo'r. Olishgan bor. Mana shu yerda yurganlar bor-da, yoki opoddas olgan, yoki dadasi olgan aniq bor. Qirg'izistonda bu narsa eskitdan bor. 80-yillardan beri bor ekanda. Bu nomi genetika, nasl. Ha, endi ishlaganda buni ishdan ishlagan aka, mehnat qilingan aka. Chunki oddiy odamlar baribir qo'yni ko'rib tushunmaydi, hozir Albatta, buni galba odam emasda. Mana galbatiyligi. Buni aka manaqada bu qo'yni 5000, 6000 ga 4 ta qo'y bor odam olmaydi. Aka 1,5 mingga bersangiz 4 ta qo'y bor odam olmaydi-da. Buni aka bizga o'xshab, nimaga 100 ming beryapti begijon? Bu bolaning 200 ta sog'lig'i bor. Hozir buni olgandan keyin yana 200 ta qo'shamiz aka. Bundan 400 ta bola oladi. 400 ta bolasidan aka hech bo'lmaganda aka 10% tushsin, 100 tadan 40 ta tushadi-da aka. Bo'ldi. Bu Anjonni qo'y, bog' shamolga. Shu aka, buni aka 10 ta qo'y bor odam aka 10 mingga olmaydi buni. Ko'rasan? Seleksiya olganmiz, ha. Hamma u aka 50 ming, 60 ming, 100 ming kim olyapti? Qo'y ko'p. Azxon, mana shu ilm bu. Bu ilm bu genetika, mana shu genetikani haqiqiy nima deydi, gul toji bo'lib chiqibdi-da. Omadingiz bersin. Amin aka. Aka sizda nechta qo'y bor bunaqada? Iminda bunaqa emas, mashizotdan 200 ta. Bunaqalar sanoqli bo'ladi. Endi 100 ming dollarga ador bo'lgan qo'y. Qo'y. Nom raqam bormi buni? ha, 65. 65 ekan bak. Bunlar olmasmiz, просто orqasi 5-5ligiga 65 qo'yganmiz. Karton ekan.